안녕하세요. 살롬 알레이쿰. 코리아어 va koreys tilini o'rganishga ishtiyoqi baland o'quvchilar, biz siz bilan koreys tilini boshidan birgalikda o'rganamiz. Sizga koreys tilini o'rgatibgina qolmasdan, to'g'ri talaffuz qilishni o'rgatishga harakat qilaman. Video darslarimizni kuzatib boring. Koreys tili Xitoy tili, Yapon tilidan ancha farq qiladi va o'zbek grammatikasi bilan o'xshash bo'lgani uchun Koreys tilini o'rganishda sizda katta qiyinchiliklar bo'lmaydi degan umiddaman. Koreys tilini undoshlardan boshlaymiz. Koreys tilida jami 40 ta harf mavjud. Ulardan 14 ta undosh, 5 ta egiz undosh, 10 ta unli va 11 ta qo'shma unlilardan iborat. Birinchi undosh harfimizni boshlaymiz. K yoki G rasmiy nomi Kiyo. Qachon K o'qiladi, qachon G o'qiladi ko'rib chiqamiz. So'zning boshida va oxirida kelganda K deb talaffuz qilinadi. Misol uchun Kang. Kang daryo ma'nosini beradi. Unlilar o'rtasida kelganda esa G deb talaffuz qilinadi. Masalan, Agi. Agi yosh bola. Ne, ya'ni niun. Niun. Nun desak, kuz, qor ma'nosini anglatadi. Keyingi undoshimiz. T yoki D. Rasmiy nomi tigut. Tigut. Qachon T o'qiladi? Qachon D o'qiladi? Biz hozir ko'rib o'tamiz. So'zning boshida va oxirida kelganda T deb talaffuz qilinadi. Topda. Topda desak, issiq ma'nosini beradi. Unlilar o'rtasida kelganda esa D deb talaffuz qilinadi. Misol uchun, odi. Odi, qayr. Navbatdagi undoshimiz R yoki L. Riyil. Riyil. Qachon R o'qiladi, qachon L o'qiladi ko'rib chiqamiz. So'zning boshida va oxirida kelganda L deb talaffuz qilinadi. Masalan, oddiy radio so'zini koreyslar radio deydi. Koreyslar uchun boshida R deb talaffuz qilish juda ham qiyinchilik tug'diradi. Unlilar o'rtasida kelganda esa R deb talaffuz qilinadi. Misol uchun Nara. Nara desak, mamlakat, davlat ma'nosini beradi. M, ya'ni miyum. Miyum. Misol uchun mul desak, suv ma'nosini beradi. P yoki B. Rasmiy nomi piyup. Piyup. So'zning boshida va oxirida kelganda P deb talaffuz qilinadi. Masalan, pap. Pap. Ovqat yoki pishirilgan guruch. Unlilar o'rtasida kelganda esa B deb talaffuz qilinadi. Masalan, kabang. Kabang. Siz kabang deb talaffuz qila olmaysiz. Bu juda ham qo'pol talaffuz. Kabang deb talaffuz qilsangiz to'g'ri bo'ladi. Sumka. S yoki sh, ya'ni shiyot. Shiyot. O'zidan keyin qanaqa unli yoki difton kelishiga qarab s yoki sh o'qiladi. Ko'rib chiqamiz. S yoki shdan keyin a, o, u, i, e, va, ve, vo unli va qo'shma unlilari kelsa s deb o'qiladi. Saram desak odam ma'nosini bildiradi. E'tibor bering, sdan keyin a harfi kelyapti. Saram. Odam. Sdan keyin s yoki shdan keyin ya, ye, yo, yu, i, i unli qo'shma unlilari kelsa sh o'qiladi. Misol uchun shijang. Shijang bozor. Keyingi undoshimiz ng. Ng ya'ni iyun. Iyun. Wang desak qirol ma'nosini anglatadi. Wang. Che yoki je. Rasmiy nomi cheut. Cheut.
so'zning boshida kelganda e'tibor bering, boshqa undoshlarga o'xshab, so'zning boshida va oxirida emas, so'zning boshida kelganda ch deb talaffuz qilinadi. Misol uchun, cham. Cham, uyqu. Oddiy o'zbekcha so'z, o'zbekcha ism. Jamila desak, koreyslar Jamila deb ayta olmaydi. Ular uchun boshida ch deb talaffuz qilish juda ham qiyin. Jamila emas, Chamila dedi. Bizga juda ham g'alati eshitilsa ham, Chamila deydi koreyslar. Keyinchalik o'rganib ketmasa, boshida bu ch deb talaffuz qilishga ular juda ham qiynaladi. O'linglar o'rtasida kelganda j o'qiladi. J. Aju degan so'z bor, juda ham. Aju juda ham degan ma'noni bildiradi. So'zning oxirida kelganda t deb o'qiladi. T deb talaffuz qilinadi. Keyingi undoshlarimiz e'tibor bering, talaffuzda juda ham qiyin. Ko'pchilikda bu harflarni talaffuz qilishda adashadi, noto'g'ri talaffuz qilishadi va buning natijasida umuman boshqa ma'no kelib chiqadi so'zlardan. Ch. Ch. Rasmiy nomi chiyit. Chiyit. Bu tovushni chiqarish uchun siz ch, h, ch uchta harfni birlashtirib tovush hosil qilib talaffuz qilishingiz kerak. Ch. Ch. Chum desak raqs. Oddiygina chum emas, chum. Chum. Agar koreys seriallarini ko'rgan bo'lsangiz, ular ensas qotganda ch deydi-ku. Eslingizda bo'lsa, e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha ch talaffuz. Mana shu harf bilan juda ham o'xshash talaffuzi. Ch. Navbatdagi undoshimiz k. Oddiygina k emas, k emas, k. Xuddi kini orqasida h turgandek talaffuz qilinadi. K. Rasmiy nomi kyuk. Kyuk. Kofe so'zini koreyslar kapi deb aytadi. Kapi. E'tibor bering k. Navbatdagi yondosh t. T. Oddiygina t emas, t ning orqasida h ham turibdi. T. Tada. Tada. Minmoq. O'tirmoq mashinaga, velosipedga, liftga misol uchun. Navbatdagi undosh p. P. Piyup. Piyup. Piano. Piano desak, pianina bo'ladi. H oxirgi undoshimiz h. Yumshoq h, x emas. Koreyslarda faqat h bor. X harfi yo'q. Hanil. Hanil. Osmon. Rasmiy nomi hyut. Hyut. Shu yerda bir eslatma sizga. Yuqoridagi ch, k, t, p tovushlarini talaffuz qilishni o'rganish uchun siz qo'lingizni og'zingizga yaqin olib kelib, talaffuz qiling. O'shanda og'zingizda nafas, havo qo'lga uriladi. Ch, k, t, p bo'lib. Buni bir necha marta mashq qilsangiz, keyinchalik so'zlarni to'g'ri talaffuz qilishingizda qiyinchiliklarga duch kelmaysiz. Endi egiz undoshlarimizga o'tamiz. Ular 5 ta. G. G tasavvur qiling, bir nechta g turibdi. Faqat buni nafassiz, havosiz talaffuz qilish kerak. Qattiq bo'g'izda kuchanib talaffuz qilinish kerak. Gul. Gul. Asal ma'nosini bildiradi. Keyingi egiz undosh t. T. Tam desak ter ma'nosini beradi. T havosiz, nafassiz talaffuz qiling. Navbatdagi egiz undosh p. P. Misol uchun yepida. Yepida chiroyli ma'nosini bildiradi. S yoki sh ikkita. Nalshi. Nalshi ob-havo. Sida. Sida yozmoq. Va oxirgi egiz undosh ch. Ch. Misol uchun jada
Chada. Shor ma'nosini bildiradi. Siz buni oddiy qilib chada deb ayta olmaysiz, talaffuz qila olmaysiz. Chunki chada deb talaffuz qilsangiz, uxlamoq ma'nosini beradi. Shu harflarni talaffuz qilganda noto'g'ri talaffuz bilan umuman boshqa ma'no, boshqa so'z kelib chiqadi. Shuning uchun talaffuzga hozirdan juda ham katta e'tibor bering. Talaffuz to'g'ri qilishingizda men sizga yordam berishga harakat qilaman. Koreys tili undoshlarimiz, shu yergacha keyingi darslarimizda biz unlilarni, qo'shma unlilarni o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kamsam nida.